Hurmatli obunachilar, mana akamiz do'konlari, xayrlisi bo'lsin. Oltiariqda Qazi toy markazini chiroyli qilib ochib qo'yibdilar va shu shinamgina чётко qilib mahsulotlarni hozir ishlarini ham ko'rsataman. Xo'p bo'ladida aka, mana hamma mahsulotlarimiz bor, hozir ichkarilarini ham ko'rsatib beraman. Yo'lni bo'yida, Oltiariq yo'nalishida inshaalloh kelaverasizlar. Mana toy markazi. Hozir ishlarini ham ko'rsatib beraman. Вообще zo'r, удар, bomba lekin. Bismillah, mana ishlarini ham ko'raverasizlar. Atmosfera mana shu dahshat, bomba. Hamma go'sht mahsulotlari bor, mana bemalol. Brendni ham lekin boplabdilar, ko'z tegmasin inshaalloh. Mashalloh, ko'z tegmasin, mana xayrlisi bo'lsin. Biz ko'mir mahsulotlarimiz bilan hamkorlik qilib ishlashadi. Hamma mahsulotlarimizdan berganmiz, bemalol murojaat qilib topib kelinaveradi. Bunaqangi banka, hamma narsalari bor ekan. Assalomu alaykum aka, savdolarga baraka. Rahmat, alhamdulillah.